Agar uyingiz chakka sputnik Enjirchida bo'lsa, bu video aynan siz uchun. 50 bolaga moslashtirilgan zamonaviy bog'chamiz toza va chiroyli remontdan chiqarilib, ishga topshirildi. Arka hovlisida bolalar uchun maxsus o'yin zonasi, 24/7 kamera kuzatuvi, mehribon va e'tiborli tarbiyachilar. Farzandingiz uchun xavfsiz va qulay muhit yaratilgan. Manzilimizga keladigan bo'lsak, bu yon tarafimiz Sputnik Power'dan Enjirchiga aylanish. Bu yon tarafimiz esa Enjirchidan Urganchga kiraverish. Hamma biladigan Farhodbek Sattoxonadan 100 metr kirib, chap qo'limizda bo'ladi.